Assalomu alaykum. Chorva muxlislari, sizlarga hozir sotilgan sigirimizni ko'rsatamiz. 6-tug'ishiga, bolachasi urg'achi. Tug'ilganiga bir hafta bo'lib qoldi. Sigirimiz hozirgi kunda bu yerda 15 litrga sut berib turibdi, 15 litr. Hozir sog'ilgan holati bu, sog'ilgan sigirimiz. 13 tasi garantiya. Bu yerda kiyib, sog'ib, ko'rib olaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsa 40 million baho qo'yyapmiz. Yana xayriga o'tib beramiz. Bu yerda molimiz sotuvga tayyorlab, уход qilinmagan holatida. Shu yeyib turgan holatda ko'rsatyapmiz sizlarga.